mana endi button group komponentini ko'ramiz. Ya'ni button group degani o'z nomi bilan aytib turibdi, ya'ni bir nechta buttonlarni yig'ilgani. Bu bizda bitta gruppa bo'ladi, ya'ni button group. Agar pastroqga tushadigan bo'lsak, mana bu yerda 3 ta button bor, ya'ni bitta gruppa bo'lib jamlangan. Ya'ni shunaqa ko'rinishdagi komponent yasamoqchi bo'lsak, demak o'zini maxsus class mavjud, ya'ni bitta divoch olamiz, keyin button group qilib ichida buttonlarni yasaymiz. Shunda bitta demak bitta umumiy joyga jamlanadi hamma buttonlar. Kelinglar shuni yasab ko'ramiz. Demak buni yasashimiz uchun oldin bitta konteyner yasab olishimiz kerak, ya'ni umumiy buttonlar shuni ichida bo'ladi. Buning uchun mana bitta div, keyin demak uni klassiga btn group deb yozaman. Endi buning ichida bir nechta buttonlar bo'lishi mumkin. Demak button, hop, kelinglar shu type'ini ham yozib qo'yamiz. Type button, keyin unga class beramiz. btn primary. Uni ko'paytiramiz 3 ga, ya'ni 3 ta button. Hop, orqaga qaytaramiz. Ctrl Z. Kelinglar shuni chop tashlay qoling. Mana demak bizda button hosil bo'ldi. Endi buning ichiga deylik button bar. Endi xuddi shundan ko'paytirib olamiz. Ctrl Alt, keyin bo'lsa pastga belgi. Mana. Va bu yerda 2 bo'ladi. Hop, bu yerda 3 bo'ladi. Saqlaymiz va brauzer ochib ko'radigan bo'lsak, mana bizda umumiy demak button group komponenti hosil bo'ldi. Endi bulardan biror bittasini bosadigan bo'lsak, boshqa bir deylik page ga o'tadi yoki biror bir amalni bajaradi. Ya'ni umumiy yig'indisi buttonlar. Hop, endi deylik, misol uchun buni outline qilishimiz mumkin. Sal chiroyliroq ko'rinadi. Buning uchun uchala buttondagi btn primary'ni demak kursorimizni qo'yib olib, keyin bu yerga outline chiziqchani qo'yamiz. Ya'ni outline'ni hamma button'ga berdik. Saqlaymiz va tekshiradigan bo'lsak, mana. Endi misol uchun deylik, bizda bittasi aktiv bo'lishi mumkin, ya'ni buttonlarimiz bittasi yoki bo'lmasa ikkitasi yoki ko'p bo'lishi mumkin, ya'ni birinchisi bitta sahifada bo'lsa, ikkinchi sahifaga o'tishimiz uchun bular ikkalasi aktiv ko'rinishda, yoki birinchisini o'zi, ya'ni shu sahifada bo'lsak, shuni o'zi aktiv turishi mumkin. Buni qilishimiz uchun demak, yana bitta qo'shimcha class yozib qo'yishimiz kerak bu yerga, ya'ni aktiv deb yozamiz. Saqlaymiz va tekshiradigan bo'lsak, mana birinchisi aktiv holatga keldi. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi yana kelinglar sal boshqacharoq ko'ramiz. Misol uchun deylik, hammasi har xil rangda bo'lishi mumkin bularni. Deylik, ikkinchisi success, bunisi danger bo'lishi mumkin. Saqlab ko'radigan bo'lsak, mana outline ko'rinishda. Buni biz deylik outline'ni olib tashlashimiz ham mumkin. Saqlaymiz va tekshiradigan bo'lsak, demak mana har xil rangdagi buttonlar hosil bo'ldi. Demak, shunaqa ko'rinishdagi button group'larni hosil qilsak bo'lar ekan. Endi biza bu yerda misol uchun checkbox yoki radioni ham ishlatsak bo'ladi. Buni o'zini dokumentatsiyasida ham mana ko'rishimiz mumkin. Pastroq tushadigan bo'lsak, bu yerda mana hozirgi ko'rsatganlarim outline, mana checkbox. Ya'ni checkbox tepadagilardan farqi, bu yerda misol bir nechtasini tanlashimiz mumkin. Demak, buni copy qilib olib, bu yerga o'tib bitta HR ochaman. Keyin bu yerga mana ko'chirib oldim.
endi buni kontrol asosida saqlab tekshiradigan bo'lsak, mana bizda checkbox ko'rinishidagi button group hosil bo'ldi. Endi bu yerdan biz bir nechtasini tanlashimiz mumkin. Deylik, mana, mana, mana. Bularni ham qayerdadir ishlatib qolishimiz mumkin. Ya'ni bilib qo'yganimiz yaxshi. Keyin buni biz radio ko'rinishga ham keltirishimiz mumkin, ya'ni faqat bittasi tanlanadigan qilishimiz mumkin. Buning uchun kelinglar shuni yana ko'chirib olib, bitta orasini ochish uchun HR qilib qo'yaman. Keyin pastga tushib mana ko'chirib oldim. Endi biz radio hosil qilmoqchi bo'lsak, bularni type'ini o'zgartirishimiz kerak. Alt bilan demak uchalasini tanlab olaman. Keyin checkbox o'rniga radio deb yozaman. Keyin bizga name ham kerak, ya'ni bittasi tanlanishi uchun name ham kiritib o'tishimiz kerak. Bunga deylik radio name deb yozib qo'ydim. Hop. Keyin bittasiga check deb yozib qo'yamiz. Mana saqlab tekshiradigan bo'lsak, mana bizda ikkinchi button group bo'ldi. Endi bunda radio ishlatildi. Bittasi man tanlangan. Xohlasak mana ikkinchisiga o'tishimiz mumkin. Bunga ta'sir qilyapti. Xo'p, buni comment ga o'ptira qolaylik. Saqlaymiz. Demak, mana bu radiodagi ko'rinish. Mana faqat bittasini tanlashimiz mumkin. Tepadagiga ta'sir qilgan sababi bu yerda name'lar yoki class'lar bir xil bo'lib qolganligi uchun ham demak shunga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni faqat bittasini qo'ydik. Endi deylik, biz boshqa komponentlarda ham ko'rdik size'ni o'zgartirish. Kelinglar shu size'ni o'zgartirishga doir bitta misol ko'rib ketamiz. Demak, bu yerga man yana bitta HR deb yozib, pastga tushib mana qo'ydim. Endi biz size'ni o'zgartirmoqchi bo'lsak, btn alohida yozib olamiz. Group kim bo'lsa, deylik LG yoki small qo'yishimiz mumkin. Demak, mana bu yerda mana katta button hosil bo'ldi. Endi xuddi shuni olib pastga qo'yib small'ni yozadigan bo'lsak, ya'ni SM kichkina button group komponenti mana hosil bo'ldi. Endi biza bu button group'larning ko'plarini shu umumiy gorizontal chizig'iga to'g'riladik. Endi biza deylik, vertikaliga button group kerak bo'ladigan bo'lsa, buni yo'li ham oddiy. O'zini class mavjud. Hop. Shu tepadagini tanlab olib, bu yerga qo'yamiz. Bu kerak emas bizga. Endi vertikal qilmoqchi bo'lsak, btn group kem chiziqcha vertikal deb yozishimizni o'zi yetadi. Ya'ni shunda mana vertikaliga button group hosil qilib berdi. Demak, men tushuntirmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Endi bu yerda boshqa xil, demak, button group'lar ham mavjud. Bularni o'zinglar ko'rib chiqishinglar mumkin bo'ladi.